Navqiron yoshda bilim olib, kelajakka poydevor qurish o'rniga jinoyatchi degan tamg'ani olib, o'zini va yaqinlarini izza qilgan andijonlik bir guruh yoshlar endilikda qilgan o'g'irligidan paymon bo'lishi aniq. Nafsining quliga aylanib pul uchun bosqinchilik qilgan yigitlarni hech qanday vajlar bilan oqlab bo'lmaydi. Batafsil muxbirimiz Gulzira Rustamova so'z yuritadi. 17 may kunidan 18 may kuniga o'tar kechasi Xo'jobod tumani Ipakchi mahalla fuqarolar yig'inda yashovchi Gulbahor Davidovaning yashash uyiga 3 nafar noma'lum shaxs devor oshish yo'li orqali kirishadi. Xonadon egasini xo'jalik pichog'i bilan qo'rqitib, pul talab qilishadi. Xo'jobod tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan mazkur bosqinchilik bilan pul talab qilganlar ushlangan. Bu ishni amalga oshirganlar hali o'r yoshlardir. 17 may, 18 may o'tar kechasi soat 9lar orasida Nima tigan qozonga tigan qilib eshigining tagigacha sitib chaqaloqlar tuzoq borib kelamiz deb aytdi. Keyin kunimcha yana bir marta tigan qildi. Dorazang tayyor turgan do'stim tezroq chiqdi. Nima bo'ldi ekan deb tez yugurib chiqdim. Chiqqandagan mashina turgan ekan Nexia bo'ldi. Keyin ketdik. Bir uyda pul borligini aytdi. Menga pul kerakligi sababli Hop deb rozi bo'ldim. Keyin Abbot ismli do'stim ham bu ishga qo'shdi. Unga ham pul kerakligi sababli u ham hop deb rozi bo'ldi. Devordan sakrab tushdik va kirdik. Darvozasini ochib qo'ydik. Ochamiz deb. Kirgan paytimizda kelgan tepaga zina orqali ko'tariladi. Uyda odam bor ekan deb bir qaragan chiqib turib tapichkalar ko'pligini ko'rib odam ko'p ekan mashina kirmaymiz qaytamiz dedik va qaytayotgan joyimizda ushaldik. Olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida ular Buloqbosh tumanida yashovchi fuqarolar bo'lib chiqdi. Ulardan 3 dona xo'jalik pichog'i va 3 dona niqoblar daliliy ashyo sifatida olingan. Mazkur holat yuzasidan Xo'jobod tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-moddasining 3-qismi V bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, yuqoridagi shaxslar O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan. Hozirda jinoyat ishi yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Gulzira Rustamova, Akmal Modinov, Zamon informatsion dasturi uchun.